Oldin kinoga borganmiz, kastingga. Kastingdan o'tganmiz va kastingda bizga pul so'ragan. Rejissyor. Ha, rejissyor, u hamma biladi bu narsani. Soqqa hayon production. San'atkor bo'lmoqdaysizlar. Sabab biz video chiqardik. Bizning xodimlariga. U videodan keyin biz ana rovda ketib qo'yishdi. Etishardi, san anaqa araba tortib yurasan, shunaqa shunaqa kelajakda. Yo'q. O'zbek o'zbeklarni umuman poddirish qilmagan. Bo'lganda tashib ko'rish olamiz desa, tashib tashamaydi, yo'q qoladi. Assalomu alaykum. Bezgas kola bormi aka sizlarda? Bezgas kola. Ha. Sizga sevgi izhor qilishimiz kerak ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana yaxshimisiz? Rahmat, xolisan. Men sizni yaxshi ko'raman, bilasizmi? Mana seni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum aziz muxlislar, siz bugungi yulduzli suhbat aziz mehmoni, ajoyib blogerlar Azimchik va Sobirchik. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Ajoyib blogerlar, o'zingizlarni muxlislarimiz uchun tanishtiringlar. Bizi endi men ismim Azim. Bo'minov, uniki Sobir. Abdurazoqov. Abdurazoqov. Biz hozirgi kunda blogerlik sohasida ish faoliyatimizni yuritib olamiz. Endi bu sohaga kirib kelishimizdan maqsad, bu sohani boshlashimizdan maqsad, biz oldin kinoga borganmiz, kastingga. Endi kastingda bizga kastingdan o'tganmiz va kastingda bizga pul so'ragan. Rejissyor. Ha, rejissyor, u hamma biladi bu narsani. Rejissyor pul so'ragan, keyin biz ularga na prinsiplar, biz ularga pul bermasdan o'zimizga tekin variantini gaplashdik. Tekin variantini o'zimizga kelishdik va shu sohaga pul urdik. O'zingiz haqingizda qisqacha gapirib bersangiz. O'zim moliya kollejini bitirganman. Hozirda faqatgina blogerlik sohasida ish boshlab yuraman. Siz ma politex kollejida o'qiyapman. Shu mana faqat shu blogerlik yo'nalishida ijod qilaman. Bloger. Ali yoshingizdan shu blogerlikka qiziqqansiz yoki tahlil qilganmisiz? Oldin biz faqat kinoga qiziqqanmiz. Hali blogerlik sohasi yo'q edi. Keyinchalik mana shu kinodan keyin mart oyidan 2019 yil mart oyidan boshlaganmiz. Bir yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi. Ishingiz bo'yicha sizlar buni hayot deydilarga ko'rsatdingiz. Kinosiga chiqib, serialga chiqdingizlar, serialga chiqdingizlar. O'shandan qisqacha gapiramiz. Qanaqa rol o'ynadinglar? Yo'q, men endi o'rtacha rol o'ynadim. Mana bu o'g'il rolni o'ynadim. Yoqdi o'ziga. O'ziga yoqdi. Blogerlikka kirishingizga, shu san'atga kirib kelishingizga o'zingizlaringiz, qarindoshlaringiz, do'stlaringiz qarshi bo'lmaganlar? Boshda ichgan nima qilasan, bekorchilikka o'xshab, hammaga o'xshab. Nima qilasan degan, endi u hammaga emas, eplagan qiladi-da. Eplagan qiladi. Sizgacha. Menga odam qarshi bo'lganda. Hozirgi kundachi? Hozirgi kunda yo'q. Hozir qanday yo'q. Albatta. Blogerlikka sabab nima? Blogerlik qanaqa narsa? Misol uchun maqsad qo'ygan bir xalqimizdan yuziga tabassumlash. Keyin xalq ichida bo'layotgan voqealarni video tariqasida. Hozirgi kunda nechta trendlar bor? Podpiskalar. Podpisk menda 25 mingta. 10 mingta. 10 mingta. Shu muxlislaringiz uchun o'zingiz bitta loyiha berasizmi? Loyiham. Biz hozir sitat o'qiymiz. Sitatda o'qiymiz. Suvdan ichib olinglarmi? Bellissimo. Ayrim bir qizlarimizga tegishli. Qozonda bor. Cho'michga chiqadi. Bu sitatamiz aylanib ketgan qildi. Videoda ham ko'ryapsiz. Mana ko'p rasmga tushadigan sizlarga yana qilinganda. Hozir sizlarga aktyor, aktrisa, xonanda, dan aytaman, talismi. Birinchisi sizdan boshlang. Said Ahmad Umarov, Yoqub Xo'ja Umarov. Said Ahmad Umarov. Sizga endi. Yusufxon Nurmatov, Yoqub Xo'ja Umarov. Yusufxon Nurmatov. Yusufxon Nurmatov. Yana bitta aktrisalardan aytaman. Ozoda Nursaidova, Yulduz Manova. Yulduz Manova. Shahzoda Rayhon. Shahzoda. Shahzoda. Nega Rayhon? Chunki Shahzoda degan. Bilmadim. Ijod yo'qladi. Ikkalasi ham ijod ko'proq shahzoda. Shohruxxon, Sardor Mamadaliyev. Shohruxxon. Shohruxxon. Sizga aktrisa, aktyor, xonanda deyman. Sizga eng yoqqan
aktrisasiz kim? O'zbekdanmi? Ana. Yulduzlar ismida. Yo'q. Menota. Rayhona sen. Rayhona. Aslida Jasur Umirov yoki Munisa Zayeva. Munisa Zayeva. Said Ahmad aka bilan eshitishingiz bo'yicha siz qalin do'st ekansiz. Bunga qarab Instagram'da tanış koyuyoruz ama o primoyu da aşırı iterdi. Şimdi hala 6000 tam 7000 patlı çıkıyorlardı. O şimdi ben primoyu kırıyorum ben, işte kırıyorum ben. Johnny'in aşırıysa soruyordum ona. Soruyorum ne ki, o bana cevap kaytarıyor, istoryası da. Cevap kaytarıyor ne ki, ben VAYN'larımı kuruyor. VAYN'larımı kam et yazıyor ki, bir gelip video asıya buladım diye. Ben de, sen böyle bul diye ama, görüşüp, video alıp. Hazırlı. Karakterlerimiz doğru kuruyor, yani yakın bulup. Hazır tutdi ham qalin do'stlar. To'g'rimi? Siz bilan faydam. Bir kunda ko'rishganmiz. Skverda ana hayot ko'rishganmiz. Bilmaysizlar, o'qimagansizlar. Yo'q, bilib o'qmaysiz. Bilib o'qmaysiz. Yo'q, futbol o'ynashgan. Endi hammaga bu shu bo'lib ketdi o'sha. Shu-shular juda ham ko'p ekan. Sizlarga qanaqa fikrlaringiz bor bilmayman. Said Ahmad Umarov bilan Nusr Zayev urush kechdi. Bunga sizlar qanaqa qilib ta'sirlayapsiz? Kelasi ham ayib bor barmi? Saida Fatumarov ashlasini o'zib ketgan. Yo, lekin men uni qadam o'ylamayman. Men chunki hozirgi kunda bizani qo'llab-quvvatlasa yoshlarni. Shunda bizni unaqa agar yo'q desa, yo'q bo'lib ketaveradi-da. O'sha sizcha. Men bilmadim, endi nima deyman? Men endi ashlachi emasman, tushunmayman to'g'risini aytsam. Men Said Ahmadga yo'q, chunki hozir Telegram Instagram, TikTok'da juda ham katta sizlar ko'p. To'g'rimi? Sizlarga agar ma'qul kelganda chet ellik serialmi, kinomi, qahramonni o'ynab berishga qasr, qahramonni o'ynayman bo'ladi. Bu ma'lumcha jahldor rollarni o'ynab berishim. Qanday jahldor bo'lsa bo'ladi, jahldor fantastika. Men yumor yo'nalishida bo'lsa nima bo'ladi? Salbiy rol yaxshimi? Salbiy rolni o'yna olmayman. Sizchi? Nima? Oynadınız ha? Çünkü yüz turşuydu. Siz de sevgen kızınız var ha? Yok. Neye? Sevgen kızım yok. Çünkü icat katmanımda siz gelemez. Şu şiar deşimize. Sizce? Kuddu şu şiar. Maktab'la da sevgen mi sıkımdır? Elbette tamamen sevip sevip bir şey değil mi? Sevgen. Yani sevgimizde maz cevap olmayalımız. Bogan bogan. Siz bakar bogan bogan gapirin mi de yansı normal? Yo, endi yaxshi ko'rgan odamingiz bo'lgan, o'xshamagan. Nomer tering. Qaysi nomer chi? Любой номер terasiz. Biz xolis deytas. Любой odam yaman. Любой odam. O'g'il bola bo'lsa chi? Aytoras. O'sha ko'rsatdi anaqasi deytas. Ja o'g'il bola sifatida emas, o'sha normal deb gapirish. Eting nomer, eting matn. 99 ding. 99 ding. Qiz bola bo'lsa, sevgi so'raqlaman. O'g'il bola bo'lsa? 99 ding. 99 ding. 819. 819. 64. 64. 27. 27. Aytgan o'g'illari. Siz taylab turing. Raqam noto'g'ri deyilgan. Boshqatdan 99 ding. 815. 815. 17. 17. 07. Bir oylasın biz olmasa iyi olur. Üçüncü skalar. Kaç? 94 ile yığılıyor. 94 ile. 615. 615. 07. 07. 48. 48. Söz bir yarakam, darmasa mavcud emel. Kızlı yıkma koyu, değil mi? Bak bakalım. Yöremem, değil mi? Bakalım. Hop, neçe? Lübü yarakam. 93 lik qilamiz. 93 lik, ayting. 521 3008. Siz yozib turing. Siz oningizga qilasizmi? Yo, oningizga qilmaysiz. Assalomu alaykum. Bezga skola bormi yoki sizlar? Bezga skola. Bezgaz kola var mı bezgaz kola? Sancar mı bu? Yazın 90'lı.
90'lı. 354. 354. 2083. Dırız kalıyız etes. Maşınak korsat ökü düşüp kaldım. Ne korsat ökü? Yıldızlar bundan sıkıyor. Ya korsat bundan mı netmiş? Sır bu kadar. Allah. Alo. Sen? Selamun aleyküm. Aleyküm. Bu Nigora pa nomer ama. Gapirishni hozir qo'yib qo'ydilar. Gapirishing kerak edi. Nigora pa nomerini bilasiz. Boshqa tan qilasiz. Men ko'rsatuvdan sizni bezovta qilyapman. Masalan, ko'rsatuvga chiqib qoldim. To'xting yosh katta ayol ekan. Qiz yoshroq qiz bo'lganda ham bo'lsa, gapi yosh katta ayol ekan. Hozir. Ko'rsatuvga chiqib qoldim. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kim? Men blogerman men. Qanaqa blogger? Instagramda. Aha. Bitta ko'rsatuvga keluvdim. Qaysi ko'rsatuvga? Ha, Yulduzli. Yulduzli suhbatmi? Yulduzlar bilan suhbat degan ko'rsatuvga. Sizni nomeringizni berishdi. Ha. Sizga sevgi izhor qilishimiz kerak ekan. Bilmadim endi siz nomeringizni berishdi-da. Xullas, men sizni sevaman xullas. Ko'rsatuv sharti shunaqa ekan. Ko'rsatuvmi bu? Bu YouTube'ga qo'yiladigan ko'rsatuvda like beradigan, to'g'rimi? Da. Televizionali ko'rsatuv. Da, da, da. Yo'q, ular aldab shular meni chaqirib olishyapti-da, bular YouTube'ga chaqirishyapti, YouTube'ga. Yulduzli onlari necha ikki oydan beri qilishyapti. Men YouTube'ga intervyu bermayman ukam, to'g'risi. Men nima ko'raman intervyu berishni? Hayotimda hech kimga intervyu bermaganman, rostdan. Xullas. Mayli, mayli, xo'p. Etdi bu. Bu nomer yozib olganmisiz? Mana necha shu ko'rsatuvdan chaqiryapsizmi deyishyapti xolos. Keyingi savolim. Kimaguncha yetaveradi? Show biznesda do'stlaringiz ko'pmi? Show biznesda. Da. Shudan chiqib turasiz? Show biznesda. Do'stlarimiz ko'p. Kim? Okalarimiz bor-da, shu yorqin hujumlar hammasi okalarimiz. Telefon qilmadingiz? Yozing 99 ming. Mutolaatni oningizga qilasizmi? Qiling. Marhamat azizlar, eng hayajonli daqiqalar. Kimga qilaman? 99 ga. Yoki xolisiz 99 ga qilasiz. Qaysi onamga qilaman? Yo, men onamga qila olaman. Mayli. Ham yaqinroq. Nima deysiz, men onamga sarf qilaman deysiz. Bu mening onam ko'rsatdi. Faqat bitmis ko'rsatdi nomi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ona yana yaxshimisiz? Rahmat, xolisam. Maqos? Aytdim. Men sizni yaxshi ko'raman, bilasizmi? Ha, men ham seni yaxshi ko'raman. Bo'ldi, gaplashamiz, ona telefon qo'yaman. Ha, gapir. Hayajonli daqiqalar. Xo'sh, show biznesga qaytaylik yana. Yaqin kunlarda kim bilan urushdingiz? Eng yaqin kunlarda o'zim ham urushni yomon ko'raman o'zi. Urushmayapmiz. Hamma bilan iloji boricha yaxshi muomala qilib, holatdan chiqib ketamiz. Sizchi? Yo, men ham shu xarakter bilan chiqib ketaman-da. Unaqa urush qo'y bo'lsangiz, menimcha bloger ham bo'la olmaysiz, qani mana ko'nglingizdan ham javob olamiz. Kim men eshitdim sizlar haqida. Eshitdim. Siznikini eshitdim, bilaningiz sizniki. Ayting. Qaysidir paytda siz militsiya xodimlariga uchrabsiz. Unga sabab nima? Da-da-da-dang! Bunga sabab biz video chiqardik. Militsiya xodimlariga. U videodan keyin jana rovda ketib qo'yishdi. Necha kun o'tirdingiz? Shtrafni. Shtraf to'ladingiz? Shunda chiqib ketdingiz. Ogohlantirish bilan chiqib ketdik. Ahad Qayum haqida nima degan
Hatta. Soqqa hayon production. Bular castingga ham borganmiz biz, castingga borganmiz. Ularni ham pul so'raydi. Tabiiy hol, bu 80% rejissyorlar pul so'raydi, 20%. Nima mendan so'rashmaydi? Tanish bo'lib olaydi, tanishim. Nima mendan so'rashmaydi, rejissyor? Tanish bo'lishlar deb o'ylaysiz. Tanishim yo'q men. Mana shunda boraman, bitta talantimni ko'rsam, ketaman. Lekin pul so'rashmaydi, nimaga? Keyin chaqirishmaydi sizni. Chaqirsat. Men o'zim boshimdan o'tgan narsani aytaman-da, nima bo'lgan? Shuna shunaqa o'yladim. Lekin men rejissyorga gapdi gapim bor. Pul olib ham boyib ketishmaydi, pul olmasa ham unaqa qilishmaydi. Talant bo'lsa olishadi. Lekin talanti bordi, puli bordi, puli borlar olsa talant borligini olishmaydi. Men buni kesatib aytdim. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Rejissyorlarga borasiz, 1000 dollar bitta seriyasi 100 dollar bilan deydi. 10 o'ynasang 1000 dollar deydi. Xuddi shunaqa narsa. Keyin esa ijodingiz haqida yana qaysi rollarga tushish ijro etasiz? Unda xolos hamma rolni olib chiqishga hamma men lekin kino sohasida ketishga yoqtirmayman o'zim kino. Televizorda chiqishi. O'sha ko'nglim qolib ketgan o'zim hamma rejissyorlardan. Shu Instagramdan ko'tarilib o'zim rejissyor bo'lib kino tekin. Mana olasiz. Faqat talantlidan olamiz. Bu talantli olamiz. Faqat istedodli. Xo'p, sizchi? Yo'q, qiziqish yo'q. Shu blogerlikni tanladi, bo'ldi blogerlik. Blogerlik bo'lib ketasiz. Men blogerlik kino bor. Blogerlikning o'zi turlari bor. Masalan, shu artistlar bilan savol javob qiladiganlar ham bloger i kotta na bilmaydi. Siyosatga qo'shiladigan odamlar ham bloger bo'ladi. Bizi tak odamlar ichidagi bo'layotgan voqealarni, dardlarini olib chiqadi. Dardini video qilib, video qilib, odamlar aytolmagan narsalarini, gapirmagan narsalarini videoga olib chiqamiz. Chunki bizda prosmotr ko'proq, odamlar ko'proq ko'radi. Turish naqa. Shu mana blogerimiz mana VAYN-imiz, mana o'zi VAYN o'zi bitta programma bo'lgan. Programmaning nomidan keyin mana shunaqa VAYN bo'lib ketgan. O'zi VAYN 6 sekundlik narsa bo'ladi. Endi shu biz VAYN-ni kimdan ko'rganmiz? Mana ustozlarimiz, mana Abu VAYN, keyin o'sha Mitti VAYN. Shulardan ko'rib, o'shalardan keyin VAYN qilib, qanaqa borsang hammasini bitta-bitta kuzatib, keyin bular Azimchik VAYN qilgan, men Sobir VAYN qilganman. Shunaqa qilib. Siz Azimchik deysiz. Endi boshqalar ajratib. Azim VAYN-lar ko'pdi, shuncha azim chiqib qo'yaman. Yaxshi. Yaqinda bizdan ko'rsatuvimiz bitta blogerimiz keldi. Jasur aka degan, tanisizlar. Chiqaylik, sochi tanisizlar kerak. Ko'rsat tanisizlar. Jasur aka. Aytdilarki, bu tip blogerlarni men umuman tan olmayman dedi. Nimaga? Endi bro, shuni men masjidda o'tirgan holimiz aytdi. Hammalar fikri har xil. Ozim ochilib qoldi. Lekin o'zbeklar o'zbeklarni umuman poddirish qilmagan. Masalan, hozir men ko'chaga chiqib o'ynasam, baqir chaqirib qo'rishadi. Rossiyadan Litvin kelib o'ynasa, qarshi chalishadi-da. O'zbekistondan Rossiyaga boring. Chapa chalishib oladi. Rossiyaliklar lekin o'zinikidan poddirish qilishadi. Shundan o'sha narsa. Lekin o'zbeklar hamma hozir blogger bo'lyapti. O'ylashadi aradim beri. Oston ko'tarilib ketaman deb. Sizdachi? Bilmadim. Shou biznesingizda, ya'ni shou qarang, yana shou biznes. Shou biznesingizda bu kun bilan qo'shganmisizlar artistlar bilanmi? Yo'q. Artistlar bilan. Ko'p kun. Hay Rahmat aka bilan oranglar juda ham zo'r. Samaga, siz menga yordamga javob bering. Bo'lmasin, inshaalloh. Dubayga ketdilar dedingiz. Siz nima qo'shuvchilikni tanlamagansiz? Qo'shuvchilikni O'z yaxshi bilasizmi shuni? Hech. Hech yo'q. Tushunasiz? O'z bilasizmi shuni? Ketdi. Yo'q. Yo'q, men umuman o'zini ishini qilgan yo'q. Ana aytadi, oshpaz-oshpazlik. Ashli etsi biz ashli ishlab topamiz. San'atkor bo'lmoqda sizlar. Mas ashli klip o'ynaganmisizlar? Kelaman ko'changa ko'rgan. Ha. Yo, sizlar mashti ijro etib beringlar. Ya, biz hozir Nega bizga muxlislaringiz uchun iltimos qilib? Nima ashli ichmanglar lekin. Ashula emas bu. Kelaman ko'chaylarni aytib berasiz. Aytib bermaysizlar, o'ynab berasiz. Klip qilib. Klip qilib. O'ynaganlar. Sam, ham bu. Ya, bu kelaman ko'changni ko'rgan edim. Ashula sizdan sizni? Yo'q, menda. Menda bor. Qo'y bering. Bo'ldi. Kino qilar ekan. I'm gonna go.
eshitishingiz bo'yicha ti milo mayani ti milaya may karachide o'shani raqsini siz o'ylab topgan ekansiz qanaqa shu xullas manga aytdi mana shunga dens o'ylab topish kerak deb gaplashib yurardik saydaman qidirib yurardim man uyda o'zim o'ynab ko'rganman chunki sal mazala qo'shib kelib saydaman ko'rsganman jamoa bilan birgalikda O'ylaganmizlar. Hozirda qasashalar ketyapti saylamaydigan. Yillaymay zo'r ketyapti hozir. Yana qo'shiq chiqarganlar bormi? Zulfizar. Nima uchun o'sha qo'shiqni, ha? Kimga aytganlar? Zulfizar. Shunchaki oddiy ism. Qizlarga aytganlar? Yo'q, qizi yo'q. Yo'q. Qizi yo'q. Mana yashirmagan bo'lsa kerak, qizi yo'q lekin. Yaqinmisizda? Sizda-chi? Shu qo'shiq o'ynaganmisizmi? Ha? Ayov klipidami? Yo'q, men yopmaganman. To'g'ri, majbur qilishgan. Majbur qilishgan. Agar astag'firlar bo'lmasa, inshaalloh kichkinga bo'lmasa, sizlarga, boshingizga qiyin vaziyat tushganda nima qilardingiz? Qiyin vaziyat tushsa, endi hamma narsaga tayyor turish kerak odam. Har bir vaziyatdagi qo'ldan keyin chiqib ketish kerak odam. Siz chiqing. Nima so'ra? Chiqishga harakat qilasizmi o'sha qop ketmaysiz tashvish bo'yicha harakat qilasiz izlanasiz nima harakatdan bu tashvishdan chiqib ketsa bo'ladi yechim topishga harakat qilasiz suv qolasiz o'chaman desam o'zi sizlarni kutib suv ichib 15 marta suv ichdik hozirda kunda nimalar bilan bandsiz hozirgi kunda biz yangidan yangi loyihalar ustida ish olib boramiz qanaqa loyiha bilsa bo'ladi yo'q bizda Instagram kuzatib borsangiz. Kuzataman. Sizchi? Shu yangi proyekt, xohlasa yangi-yangini qayilda. Xohlasa hammasi sizlar uchun. Muxlislar uchun. Sizlarni ko'pchilik intervyuga chaqirishadimi? Yo, birinchi. Chaqirishadi, lekin to'g'risi aytaman, ko'piga bora olmaganmiz. Ana Glerdagi o'quvchilar chaqirishgan ko'p. Biz ana shunaqa nima darsli tushishlar sizlardan intervyu olishimiz kerak ekan, kimdandir dedi. Lekin ko'pchilik bora olmaganmiz. Mana keldim. Mana hurmatim tekizdi bunda. Reklama deydi. Reklama. Chunki biz hali o'zimizni yulduz deb hisoblamaymiz-da. Hali endi ko'tarilayotgan yoshlarmiz-da. Shunchalik e'tibor berib, chaqirish kerak. Hozirgi kunda 19 kirasiz fevral oyida. Nechinchi fevral? 13 fevral kuni. 13 fevral. Kutinglar qay uylarga boramiz. Said Ahmad aka bilan yurganingizda, masalan, shu Said Ahmad akaga yoki sizga yoki ichi qora nimadir bilan qilishmagan yo'q bo'ladi misol uchun yozadi primoy qilsa kommentda anaqa qilib yozadi lekin ko'rishganda nima deyishadi ko'rishganda nimaga tushib bo'ladi okey nima qilasiz ashulada shunaqa saytga yozishadi okey boshqa video olmang deyishadi siz nima aytasiz foto yozishadi biz indamaymiz indamay ketaverasiz yo'q beval yo'q kommentdan yozishadi lekin atlet yozamiz biz anaqa nomerini tashlab ko'rishib olamiz desa tashlamaydi yo'q qoladi ular fake akkauntda faqat ko'ra olmaydigan insonlar ekan shularga nima fikr berasiz aha kameraga qarab aytishingiz endi bunaqa odamlar ham ba'zi bir anaqalar kerak baribir biz ko'tarilishimiz uchun kerak ular bizga motivatsiya beradi sizlarni qora qilmanglar insonlar muhimi ba'zi bir insonlar hammanglar bas savollarim ko'p hali sizlarga endi savolga o'taman o'qituvchilaringizdan gap eshitganmisiz o'zlaridan gap eshitganman sizchi hamma ancha hammada bo'lgan uch baho ikki baho anaqa qilmaydi semestrlardan qolib ketgan vaqtlarim yetishardi san anaqa arava tortib yurasan shunaqa shunaqa kelajakda arava topmayapsiz yo'q endi hamma o'zini harakatiga bog'laydi muhim maktabdagi baholarga emas bitta sizga emas hammaga eshitgan keyingi yana mana shu keyingilarda endi faqatgina zo'r zo'r videolarni qilamiz zo'r faqat zo'r zo'r video sizdanchi xudo xohlasa bomba-bomba videolar. Ko'rsatuvlarda o'zingiz fikringiz sizga ham. Ko'rsatuv juda ham ajoyib. Sizga ham ijodingizga omad. Yangidan yangi proyektni boshlab oling. Xohlaysiz. Просто бомба. Maroqli suhbat bo'ldi. Okay, taklif uchun alohida rahmat. YouTube mana proyektingizdagi omadini bersang, doim podpischiga ko'p prosmotr millionlar bo'lsa, e'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan bugun yulduzli suhbatimizning aziz mehmonlari Azimchik va Sobirchik bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvimizda didor g'animat ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Xayr.